Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, pritsep ishqibozlari. Toshkent viloyatiga tayyorlangan pritsepimiz ham, xudo xohlasa, mana 100% tayyor bo'ldi. Bu pritsepimiz o'ngga, chapga ag'daradi. Mini traktor uchun tayyorlangan pritsep bo'ldi. Размер i eni 180, uzunligi 3,5 metr. Buni краска lari nima deyapti? Краска lar lovullab turishini qaranglar, akalar. Lovullab turibdi. Kimga shunaqa pritsep kerak bo'lsa, mana shu nomerga aloqa chiqaverasizlar. Chiroyli qilib tayyorlab beraveramiz. O'zbekistonda 12 ta viloyatdan заказ qabul qilib, заказ bo'yicha tayyorlab beramiz. Pritsepimiz elektr montajlari bo'lgan. Mana shlankalari montaji bo'lgan. Bortlar turlasi ochilib olinadi. Mini traktorga ulanadigan pritsep. Mini traktorda rangi ham shunaqa rang ekan, shunga moslab sepib berdik. Xudo xohlasa, bugun yuklaymiz evakuatorga, yuklab chiqarib beramiz. Listlarimiz holatlari ham yaxshi, tiniq listlardan qo'yib berdik. Toshkent viloyatida Oqqo'rg'onga ketadigan pritsep. Elektr montajlari ham hammasi 100% tayyor bo'ldi. Chiroqlari yonadi, bortlar turlasi ochilib olinadi. Silindrlarimiz ham katta telashgan silindrlar, ось lari российский буровой труба. Diskamiz 24 bo'lgan ekan, ступица 24 bo'lgan ekan, balonimiz Cobalt 15 Continental balon. Resollarimiz 9 talik pachka resollardan qo'yildi, akalar. Videomiz kengroq tarqalishi uchun like, подписка bosib qo'ysanglar yaxshi bo'ladi. Размер lari, краска lari sizlar aytgandek qilib tayyorlab beraveramiz. 12 ta viloyatdan заказ qabul qilib. Mana shu nomerga aloqa chiqaverasizlar. 24 ga 7 ishlaydi nomerlarimiz. Videomiz kengroq tarqalishi uchun like bosib, kommentariyaga "Menga ham nasib qilsin" deb yozib qo'ysanglar yaxshi bo'ladi. Hammaga omad, charchamanglar. Mana, akalar, xudo xohlasa, mana evakuatorimiz ham yetib keldi. Evakuatorga yuklayapmiz pritsepni. Toshkent viloyati Oqqo'rg'onga yuklanyapti pritsepimiz. Xudo xohlasa, chiroyli qilib yuklab ortib beryapmiz. Kimga shunaqa pritsep kerak bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar, chiroyli qilib tayyorlab beraveramiz. 180 ga 3,5 metrli pritsep. Mana. Bu pritsepimiz Qirg'izistonga tayyorlangan, bu pritsepimiz Toshkent viloyati Oqqo'rg'onga. Oqqo'rg'onda shu pritsep ko'rsalar, like bosib, подписка bosib qo'yaverasizlar. Xudo xohlasa, mana yuklab qo'ydik chiroyli qilib. Endi bog'lab, chiroyli qilib jo'natib beramiz. Xudo xohlasa, pritsepimiz yo'lga chiqyapti. Oqqo'rg'onga. Yo'lga chiqdi. Kimga shunaqa pritsep kerak bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar, akalar. 12 ta viloyatdan заказ qabul qilib, заказ bo'yicha tayyorlab beramiz. Like esdan chiqmasin.